Menga qaraganda ne? Oyoq yalang yurding, indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz, indamadim. Ismingni o'zgartirding, indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur, yo'qolsin uyimdan, ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi dedi, indamadim. Onang meni tark etdi dedi, indamadim. Bir chin dil sendur qadrini qayerdan ham bilaydiz? Sheva Navoiyniki-ku. कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। हाँ, तुमसे प्यार है, ये तुमसे प्यार है। Okay, bye. है? Kampir. Magnitli burya ta'sir qilyapti bularga. Seryoz. प्यार है, जिंदगी शोता है। Ya rohat, kayfovat, maishat kim edi buni ismi? Kamila Kayf, ota. Kamil aka, nima qilyapsan, qizim? Kirlaringizni yuvyapti. Ya o'lsin kir yuvmay. Kampir biror narsa deb bunga? Hay, Kamila Kayf, qizim, kirlaringni Timsonda yuvgin. Buni gellari bor, kapsulalari bor. Kiyimlaringdan atir guldi hidi keladi. Ha, kiyimlarni toza yuvishini ham aytgin. Yumshoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. Narxi ham unaqa qimmat emas. Shunday yuvgin, zo'r yuvasan. Kamila Kayf naxi. Paxi. Paxi. Paxe deydimi? Ana sizga ko'pi. O, kofemi? Asta, issiq. Ay, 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 muncha shirin. Ha, bu uyimizda kofe yo'q edi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasini ichida ko'pidan damladim. Ah, zo'r ekan, original ekan. Qotillar! Tinchlikmi, kelin? Bu ko'zada otamni xoki bor edi. Qani? O'ldi.